Assalomu alaykum, bugun Agro kanali kuzatuvchilari. Bugun 25 fevral 2024 yil. Bo'tga bizga ko'chat urug'ini olib bergandik, Gulkarom urug'larini Barsa sortidan olgandik. Ertaki nav bu ko'pchilik bilishadi. Bo'tni dekabr boshlarida bizga urug'ini tashatib, mashi atablinali issiqxona o'zimizni hamkasblarimizga buyurtma bergandik. 16 ming dona urug' olib bergandik. Primerni 14 ming 15 mingta mo'ljallash ekish rejalashtirgandik biz. Shu ertaki Gulkarom urug'ini shu bizga sovuq oqimi Qozog'iston orqali kelgani sababli biz buni azgina to'xtatdik. Mana hozir ko'rgan bo'lsanglar, bularni juda ham baquvvat, juda ham kuniga yetib, kunidan o'tib ketgan salkam 3 oylik ko'chat bo'pti. Mana ko'chatni holatini sizlarga ko'rsatadigan bo'lsak, mana bular stakanda bo'lgan, o'zi asosan kasetaga zakaz qilgandik va ozgina yetmay qolganlarni stakanga joylab qo'yishgandi. Mana tepa tomoni ko'rib turganingizdek sal maydaroq, chunki stakanimiz maydaroq kaseta edi, bular maydaroq kasetaligini hisobiga, lekin juda ham bir baquvvat yaxshi ko'chatli yetilibdi. Inshaalloh shu mana bugun 24-25 kunlari ham qor yog'yapti, sal yetilib qolsa shu martni boshlarigacha bular patpilonka mini tunnel uslubda ochiq maydondagi ekvoriladi. Xudo xohlasa mana Gulkarom ko'chatlarni holati mana juda ham baquvvat, ko'rsanglar mana barmog'imdek yetilib turibdi. Bulardan hozir xabar olgani kelgandik shu uslubda. Endi keyingi ikkinchi xona ko'chatxonamizni ko'rsatamiz. Bu o'zi asosan